Qoch, O'zbekiston kelyapti. Orasidan o'tadi, o'tganda ham birorta pichoqqa tegmasdan o'tishga harakat qiladi. Lekin nima bo'lsa ham baribir nomi tig'. Bola ajal bilan, o'lim bilan 100ma-100 kelib o'ynaydi. Yaxshi ko'z, yaxshi nazar bilan tomosha qiladi. Mehr o'zbek. Man senga buni o'rtasidan o'tasan dedim, yonida yugurib o'tib ketadi demadim. Ha, polvon. Qarasang, aziz, ey, bu bizni polvonni motori sizlarni qarsakinglarga ishlaydi. Polvon yosh, hali endi 12 yoshga kirdi. Polvon qarsaydi shaydosi, qarsaydi ishqibozi. Sizlar qanchalar yurakdan qarsak cholsanglar, polvon sizlar uchun yurakdan tomosha ko'rsatsin. Bir ko'rib tomosha qilamiz. Qani, marhamat, bosing endi o'g'lim. Shoshilma. Nima bo'lsa ham baribir nomi tig'. Polvon yigit ajal bilan 100ma-100 kilo tomosha ko'rsatsin. Hammasi ham o'tkir, hammasi ham tig'li pichoq. E'tibor bering, tomosha qiling. Birorta pichoqqa tegmasdan o'tib ketishga harakat qiladi. Katta. Bos, katta. Ya, bitta qarshi bo'lsin polvonga.